Aka, qimirlayapti. Qora, bu tepalikka bekor chiqdik. Bu joyda hamma maqtayapti. Biz o'z ko'zimiz bilan ko'rgani keldik. Mo'jizalar sharsharasida biz. Bog'laring bor, kunlar asal, tog'laringdan suvlar oqar. Tangrim suyib bergan husning buncha go'zal, buncha go'zal, shu chamanning bunchasini. Aynalik ko'prik bor ekan, to'g'risi yurak dosh bermadi. Narx nechi pul ekan? 15 ming so'm ekan. 1005. Zinani ko'pligini qaranglar. Kanatda tog'ni u tomoniga borib, batga yana qaytib kelish 30 ming so'm ekan. 15 ming so'mdan ekan. Parijdagi Eyfel minorasiga yetib borolmaganlar uchun shunaqangi maketi bor ekan. Bu ham 10 ming so'm ekan. Bu pechatni ma'nosi hayotimga o'zim javob beraman degani ekan. Yomon qaltirayapti, lekin yuragi bo'shlarga umuman tavsiya qilmayman. Ikkita tog'ni orasida shunaqangi uzun ko'prik bor ekan. Uzunligi bilmadim. 150-200 metr chiqadi. Narxi 30 ming so'mdan ekan bir kishi uchun. Oyoq qaltirayapti, qo'l qaltirayapti, ko'prik qaltirayapti, akalar. Davron aka вообще yuragi tushib yotib olgan. Xohlovchilar uchun otlar ham bor ekan. Biz Parijda emas, Pop tumanidagi Guliston qishloqchasida bo'ldik. Lokatsiya Telegram kanalimizda bo'ladi.